sizlar bilan birgalikda xor doim deyish sizlar tanigan va tanib turib tashigan yasinga bir do'stlar. Xudo xolasa bugun biza sizlar bilan birgalikda navbatdagi juda qiziq bo'ladigan videorolikni bizana olamiz, nasib qilsa. Xudo xolasa. Xo'p do'stlar, qarosh, biza bugun nima bo'lamiz? Bugun biza barabanli drop va bugun bizda barabanli tanishinglar. Bizani judayam bizani yaxshi ko'radigan va u ham biz ham uni yaxshi ko'ramiz. Bu zombi do'stlar. De. Bugun biz xudo xolasa zombi yanglamiz, biz zombi yanglanib jivani qilib ko'rish harakat qilamiz, lekin zombilar ertalabda yonadi va biz ham 1 2 3 deymiz, mana bu qo'llamiz. Shomsilar qaydilar. 1 2 3 deymiz, 3 deganimizdan keyin kechqurun bo'lib qoladi. Albatta bu hech qanaqa haqiqat emas, bu prosta hazil. Ko'rishingiz mumkin. Qarachi do'stlar, kelinglar biz sizlar bilan birgalikda zombi bo'lib vijvaniya qilib ko'ramiz. Bu juda ham qiziq bo'ladi. Albatta, kechqurundan boshlab to ertalabgacha. Albatta, ertalab ham vijvaniya qilamiz. Qanchalik qiyin bo'ladi, uni o'zingizlar ko'rasizlar. Endi bu zombilar ertalab yura olmaydi, chunki bilsangiz kerak, yonib ketishadi. Davay do'stlar, qanuni biz boshlaymiz. Davay, короче, let's go guys. Zombilarni menga yoqadigan tarafi do'stlar, bizlarga hech qanaqa moblar hujum qilmaydi. Ya'ni, hello my bros. Hello bro. Assalomu alaykum, brat. Yaxshimisiz, tuzimisiz? Yaxshi, rahmat. Bor, yo'qolgan odam. O'yinchilarni ko'rmayapsanmi? Boru, men zombilar bilan gaplashur, jonimga deb ketdi. Yo'g'e, siz o'yinchilarni qidirasizmi? Unda turib yo'qoling. Qoch, bo'ldi. Uni asabini biz qo'ydik, do'stlar. Oyna qo'y, albatta hazil. Короче, do'stlar, davay endi daraxt qazishni boshlaymiz, shunda bizga bab daraxt juda ham kerak bo'lib qoladi. Illa unda o'zimizni birinchi daraxtlarimizni kovlashni boshlaymiz. Kovlash. Davay bo'ldi. Ana endi navbat albatta o'zimizni craftimizga, ya'ni biz endi sizlar bilan kimsan? Verstak jonni yasaymiz. Davay verstak bu yoqqa. Davay do'stlar. Hop, qaranglar, o'ylab qoldim-da. Hop, buni bu yoqqa qo'ysak, mana to'rtta yana olamiz. Va bu yerga bitta bunday qilamiz. Qaranglar. Davay do'stlar, endi tosh kovlashga tushib ketamiz pastga. Davay, bo'lsamiz. Boqqa kirsam maylimi? Kelin bilan kuyovni. To'tila o'yinga qaytinglar bo'ldi. Yetadi bizga. Bo'ldi do'stlar. O'yinga qaytamiz. Hop. Davay endi biz sizlar bilan birgalikda tempiga chiqib ketamiz. Bubish. Hop. Kelinglar. Endi yana kerakli narsalarni yasaymiz. Har doimgidek. Davay do'stlar. Hop, buni bu yoqqa. I boshlaymiz. Ketdi. Barabanli drop. Ma'qul bo'laman. Uni o'zim ham bilaman. Mavjud ham aqlliman. Uni o'zim ham bilaman. Короче, bo'ldi, все. Albatta hazil. O'zim unchalik aqlli deb hisoblamayman. Bu qayta juda aqlliman. Hop, hazillashdim. Bo'ldi, все, do'stlar. Короче, ani zo'r kanal topdim. Buni bo'lib qo'yishim kerak, chunki bu kanalda Minecraft haqida videolar chiqar ekan. Vau, nimasi bu? Zombi apokalipsis. Albatta like bos qo'yib bo'ldim. Yaxshi. Davay kommentariyada o'zimni fikrlarimni yozaman. Davay unda ajoyib. Bo'l. O'zimni fikrimni yozsin. Ana endi sizga videoni ko'rib chiqsam ham bo'laveradi. Qani. Yaxshilab joylashtirib olamiz. Da, vaše qiziqarli videorolik bo'pti. Sizlarga aytadigan bo'lsam, zombi apokalips. Menga juda ham yoqdi bu video. Nimaga desanglar, zombilar bilan urushganlari bor ekan. Vaše, do'stlar, albatta bu kanalni opisaniyada bo'ladi. Opisaniyadan bu kanalga o'tamiz, buni bo'lamiz. Endi kelinglar, biz mana qanaqadir g'alati, umuman tushunib bo'lmaydigan tog'larga o'tamiz. Ili buni tog' deb bo'ladimi, unisini ham bilmayman. Lekin juda ham g'alati ko'rinyapti. Davay, yaxshi, birinchi fakel olamiz. Fakel, ya'ni o'sha bilganingizdek chiroqchi deydimi fakel o'zi? Ну, bilam. Короче, fakelda chiqasan, fakel. Menda undan ham zo'r fikr bor, do'stlar. Davay zombi bo'lib turib, do'stlar, qayiqda suzamiz. Nima deysizlar, do'stlar? Men juda ham qiziq. Ну, qayoqda ko'rgansizlar zombi qayoqda suzib ketayotganligini? Ну, menimcha bugungi videorolikimizda ko'rasizlar, xudo xolasa. Davay, do'stlar. Короче, nima qilamiz? Birinchi navbatda biz o'zimizga boz yasaymiz. Endi boz deydim, bilmayman. Sahib aytganda qayuvchi. Bunaqa bo'ladi. Hoppa, mana bo'ldi, yasadik. I ketdi do'stlar, biz sizlar bilan kattachsa qilamiz. Kattayimsa. Boz ketamiz. Aylanamiz. Biz krasachkimiz. Mana. Atolaga qofe tushdim. Ну, do'stlar, shunaqa. Oho, nifiga. Просто я пёлекем.
Kanka çok dostlar bir oda. Kanka kadar agromni. Kuşların ağaç dağı. Kanka kadar yağma çalı. İyi oda kanka kadar yana kanka kadar galeti. Kumlok. Da kumlok dedim ben de bunu. Çünkü kanka kadar kum. İyi lok. Ben taş lok böyle kum lok böyle ben düşün akar. İyi bir oda gigantski. Darakla davay prospas mı oturuyorum. Dostlarım da darakla kadar oda görüyorsunuz. Aynı zombi bak durup he. Albatta bu judayam katta motivatsiya dostlar like bosib qo'ying o'shanga mana ekranlarga xudo qolsin chiqdi mana podchasi knopkasi podchasi bosib qo'yinglar mana do'stlar ekranlarda turibdi to'g'rimi qanaqa podchasi bor shu bilasizlar to'g'rimi короче bo'ldi все do'stlar obuna bo'lsa sizlardan chiqmasin давай endi biz ham darsni davom etamiz aylanishi i kelinglar biz endi bu safar Ну, qishloq qidiramiz. Qishloqda do'stlar, qishloq qidirib ko'ramiz. Menimcha topamiz. Go do'stlar, qishloq qidirishga. Let's go. Guys, uzr so'rayman, hech qanaqa qishloq topolganim yo'q. Lekin ovqat topoldim. Xudo xolisi mana mashinalarni yeb olib, qornimiz ham to'yg'izamiz. Chunki juda ham qorin ochotdi, yugura olmaymiz. Do'stlar, uy quramiz albatta, albatta nasib qilsa. Savqilini zombi uy quradi do'st uchun. Ну, вообще, do'stlar, прям вообще. Прям вообще. Dostlar davar kanununda sizler bilen bize darak derip gelemez. Geldi dostlar darak bana sizler de yazıştırılgan kadarıyla da koyup oramıza darak derip şimdi Nu davar yönü başlayın dostlar. Dostlar. Ma sizler çünüp durun mu? Ma darak teri oturdum. Lekin ma bir ertala bottu. Çoğuzlar mı? Da içilem ko ertala bosu ne maktı? Bize gidin mi kızı bot? Lekin biz zombi bize. Bize yonib ketamiz. Choslan biz ya'ni misol uchun hozir men yonib ketib qolaman do'stlar. Tezroq uyqush kerak. Tezlashishimiz kerak. Menda yaxshi variantlar bor. Короче, bu joyni kesib tashlaymiz, tur. Da, tushib, qaytib kezamiz bu yoqni. Bo'ldi, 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 jim bo'ldi. Bo'ldi, kesamiz, xol. Xudo xolisi kesamiz. Kesamiz, ketamiz. Bitta prikolni mana qilib qo'yamiz. Yo, faqat bo'lmas, faqat bo'lmas. Detail screen, spawn. Dostlar, ben vizyonu kılıçta boş geçtim. Yani boş geçmedim, просто boş tarttım. Şimdi kelimeler de vizyonu kımıyımız hep. Bize şimdi sizler bilen bir gerekti. Yaşlar, kama kamasını просто tak abratını kurup çıkarmız. Yani Ağa paslayım, ben de maşlıyım. Kursunlar dostlar, üçü yağmamız, yağmamız. Endi keldi do'stlar. Da do'stlar. Xo'p, game mod bir qo'yamiz do'stlar va biz sizlar bilan birgalikda obzorga o'tamiz. Ko'rdinglar, vijvanni qotdim, lekin nimagadir o'xshamay qoldi vijvanimiz. Bilasizlar, men vijvanni qotganda uzi bir marta o'lib qolsam, qaytib vijvanni to'xtatmay turmayman, to'xtataman, shu joyga yozdi. Nu, shunaqa odatim bor. O'shanga do'stlar, kelinglar, kat butta hard ko'rman uchun vijvanni. Bo'l, shunaqa. Do'stlar, kelinglar endi obzorga o'tamiz, ya'ni Biz ana modumuzni obzor qilamiz. Ya'ni o'sha men aylanib olgan mana ko'rishlar mumkin qaranglar. Bubush ko'rishlar mumkin mana. Ataya qarochi. Do'stlar bo'ldi, endi obzorga o'tamiz. Endi biz qanaqa qilib bunga aylansa bo'ladi? Hamma-hammasini tushuntiramiz. Qarochi, do'stlar, voper. Bizga kerak bo'ladigan mod Telegram kanalimizda bo'ladi. Ya'ni bu manba mod. Hozirlar ko'rsatdim mana. Ayo bu mod emas, umuman bu mod emas. Metamorph degan mod kerak bo'ladi. Telegram kanalimiz opisaniyada bo'ladi. O'tinglar, mana shu modni yuklab olinglar. Maslahatim, juda ham ajoyib mod. Xo'p. Modni o'rnatgandan keyin, birinchi navbatda kreativga o'tasizlar va B knopkasini bosasizlar. B. Вот, do'stlar, bizda okno ochiladi. Bu oknoda biz xohlagan hayvonimizga aylanishimiz mumkin. Masalan, qanaqa deb drakon deysizlar mana. Haqiqiy drakon, otolisizlar ham dajo ko'rasizlar mana. Do'stlar, qanaqa drakonga ham aylanasizlar, bo'laveradi. Yoki de qanaqadir opoqi deysizlar mana. Opoqi ham aylana olsanglar bo'ladi. Endi bilaman o'z opoqim yo'qmi? Lekin shunaqaga ham aylana olsanglar bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. I yana bu mod orqali sizlar mana bu vedmakka, ya'ni witch deyiladi bu. Mana bu vedmakka aylansanglar ota olasizlar, ko'rasizlar mana. Hammasini vijvanga o'tib ko'rsataman. Game mod. No. Bu do'stlar bu mod orqali video olsanglar ham bo'ladi kanalingizga. Mana do'stlar ko'rishlar mumkin mana. Ko'rasizlar otamiz mana. Vini bossak o'tadi. Ya'ni vini bosib aylanamiz. Vini bossak vini o'tadi. Misol uchun buni mana bunoqqa qaranglar sizlar. Ko'rasizlar mana, ko'rasizlar? Ko'rasizlar? O'zimizga otib yubordik. Mana shunaqa qilib otsanglar bo'ladi. Shunaqa. Endi do'stlar, yana nimalar bo'libdi? Yana xohlasanglar mana bunaqa
Ana hikayeler olsa bile dedim ot kemiz olacak. O zaman ot bana hakiki ot dostlar. Bana ot bana koşulam ku. Johnny hem kupra odam bekeden. İyi bunu küçüğe bu sakra oluşu bana. Dostlar ot hayatı böyle de. Kendi dostlar bu motor kalı kup işlaksıyla böyle de. Vegetarian olsa. Lekin masladan sorarken de sen dostlar. Endi bize dedi. Odan mesela böyleydik de. Şimdi bize kayısı kaymağı hakkında video kaleliyik. Yani zombilerin hayatını korsettiğiliyim. İli doğru zombilerin hayatını hiç açıp korsetemedik. Lekin zombilerin hayatı şunlaya barar dostlar. Yani öyle de kıyım boladı. Öyle ertelay bir ramiydi. Öyle gücüden kıyım. Çoğuzlam. Ne var bir şey. Plaka dostlar. Garoj. Sağ aman böyleyle. Yeni epizodda da görüşkünce. Komentariye. Mana maçtan kaysı nimada video oluşumuzdan. İli golim mi? Biz olçuk arayladı. Biz olçuk golim de John Mamiçi. Çoğuzlam golim mi John önümde dostlar. Golim cüdem sekin yoradı bana. Koşulam kum. Vay bir şey dostlar. İyi komentariye göz koyuyla dostlar. Kanaka hayvanda iyiydi. Kanaka nasıl da kanaka mob de bize video oluyla. Dügadık. Görüşkünce. Bay bay.